Assalomu alaykum azizlar. Mana men sizlarga hozir yog'li yuzlar uchun mo'ljallangan Atomy 4 etapkali nachnoy naborimizni kiyovimdan juda ham iltimos qilib oxiri ko'ndirdim. Rahmat ularga. Shu narsaga rozi bo'lib masterklass qilishimga unaganiga o'zlarida juda ham katta o'zgarish sezdi. Biz ayollar betlarimizga krem pudralar qo'yib yuramiz, tonalkalar qo'yib yuramiz. Bizga jicha sekinroq ta'sir qilsa kerak. Chunki 3 marta ishlatdim. O'zimda efozgina bilandi, lekin erkaklar bu narsalar surishmagan uchun bir marta masterklassda do postli darajada juda ham chiroyli effekt bo'ldi. Dadajonisi, yoqdimi sizga mahsul? Effekt bo'ldi, effektga gap yo'q. Bu narsani ayol kishilar emas, erkak kishilar ham qo'llansa bo'lar ekan. Rahmat. Mana ko'rib turganingizdek, sezilarli darajada juda ham kutmagandim bunandaqa do'postli bo'lishini. Erkaklar ham, ayollar ham biz Atomy brend mahsulotini uxod hamma yoqqa uxod kerak, yuzingizlarga uxod qilib, yuzingizlarni chiroyli olib yurishingizni xohlayman va tavsiya qilaman. Erkaklarga ham, ayollarga ham, hammalarga omad. Iqbola komandasiga qo'shiling. Rahmat e'tibor uchun.